Xo'p, mana уже maydalab bo'ldi. Bitta somon, bitta press, qarang. Mayda qilib. Bunga hech narsa qo'shmadik, chunki buni sinovga qilgandik, maydalashni ko'rish uchun. Xudo xohlasa sinovdan o'tdi mana maydalashlari. Past holatga keltirib turib, yana bitta press solib turib, ustidan sellyuloz, kepek, qanday mahsulot bersangiz solsangiz bo'laveradi. Sotuvda bor, bir kubalik o'zi aralashtirib, o'zi qirqaydigan mikserlarimiz. Uzoqdan ko'rinishlari. Zakaz beraverasizlar. Xudo xohlasa telefon orqali batafsil ma'lumotni beramiz. Sifatiga javob beriladi, garantiyalari bor. Xudo xohlasa hamma yo'qlarini yangi qo'yib berganmiz. Mashinalargacha hamma yo'qlari yangi, xudo xohlasa buni o'z egalariga jo'natib yuboramiz. Pastda nomerlar qoldiramiz. Telefon qilib zakaz berishligi mumkin.